Avval xabar qilinganidek, Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan otalik qolingan yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda ularning ma'naviy dunyoqarashini yuksaltirishga qaratilgan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tashabbusi bilan xavfsiz hayot uchun birlashaylik shiorosidagi zakovat intellektual o'yinlari tashkil etilmoqda. Bu galgi o'tkazilgan zakovat intellektual o'yinlarda Xonobod shahri, Buloqboshi va Marhamat tumanlarining 3 sektor hududida istiqomat qiluvchi bilimdon yoshlardan tashkil topgan jamoalar o'z bilim va salohiyatlari bilan bahs olib bordilar. Yuqori saviyada o'tkazilgan bahs natijalariga ko'ra Xonobod shahrining Prezident maktabi, Buloqboshi tumanining Turon hamda Marhamat tumanining Everest jamoalari g'oliblikni qo'lga kiritib, diplom hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Zakovat intellektual musobaqasida biz faxrli birinchi o'rinni oldik. Keyingi maqsadlarimiz bu viloyat bosqichida ham birinchi o'rinni egallab, Zakovat intellektual o'yinini tashkillashtirgan Ichki ishlar boshqarmasiga minnatdorchiligimizni aytamiz. Kelajakda shu O'zbekiston vatanimizga yetukli kadr bo'lib yetishni niyatimiz bor. Endi ushbu g'olib jamoalar ham Zakovat intellektual o'yinining viloyat bosqichida ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan otalik qolingan yoshlar o'rtasida xavfsiz hayot uchun birlashaylik shiori ostida o'tkazilayotgan Zakovat intellektual o'yinlarining shahar tuman bosqichlari davom etmoqda.